kayfiyatım anaqa xijolatli chunki kech qolib kelganman. Bu taniqli xonanda loyihamizda chiqishga osonlikcha rozi bo'lgani yo'q. Chunki tanaffuslar ko'pga cho'zilgani bois hech qanday ijodiy yangiliklarga qo'l urmayotgani, kayfiyati ham ko'ngildagidek emasligi haqida bildirdi. Biroq u ijoddan to'xtab qolgani sabablarini tushunib olish kerak edi. Ehtimol, buni bugun biz bilan birgalikda uddalar. Jo'rabek bugungi uchrashuvga o'zining foto albomi bilan keldi. Uning ichida xonandaning eng yorqin damlari aks etgan suratlar bor. Qahramonimiz bu suratlarga sog'inch, intikish bilan ko'z tashlaydi. Uni tushunamiz. Ammo inson ba'zida noxush kechinmalarni yodga soladigan esdaliklardan ham voz kechib yuboradi. Ehtimol taniqli xonanda ham shunday yo'l tutgandir. Shaxsiy tuyg'ular masalasida shunaqa narsalar bo'lgan. Masalan, o'sha birinchi sevgi deydim, shu narsalar endi kompyuterimda turardi, o'sha rasmlar hammasi. Keyin shuni unutib yuborish uchun payt bo'lgan, unutib yuborish uchun butkul hammasini o'chirib yuborganman. Taypey bilan o'sha karnivoydan ham o'chirib yuborganman, shunaqa paytlar bo'lgan. Ha, shuni unutish uchun bir gal o'chirganimda shunaqa o'ylaganmanki, shuni o'chirib yuborsam qaytib keladi. Hozir shu qaytib kelishiga mana shu narsa xalaqit beryapti. Men uni bu yerda saqlab, shu bilan kay bu xona qanday bo'lib deb shu ma'noda o'chirib yuborganman. O'chirsam keladi deb. Keyin kengal o'zi umuman yo'q bo'lib ketsin, undirilib ketsin deb o'rnini boshqa narsalar bosib ketsin deb o'chirib yuborganman. Jo'rabek Toshkentning Qo'yliq dahasida katta bo'lgan. U oiladagi 5 nafar farzandning 3-uchinchisi. Uning yaqinlari orasida san'at yo'lini tutganlar yo'q edi. Otasi Davlat Murod aka hisobchilik qilgan, onasi Halima opa esa do'konda ishlagan. Tabiiyki, aniq hisob-kitobni ma'qul ko'rgan ota-ona Jo'rabekni ham, uning akasi Farhodni ham san'atga ishtiyoqmandligini ma'qullashmasdi. Albatta, ularning farzandlar bilan bog'liq o'z orzu-havaslari bor edi. Onam magazinda doim ishlaganlar. O'shaning uchun meni bog'cha ham magazinda o'tgan. Bog'chaga bormaganman. O'sha oyim bilan magazinda yurardim. Adam stroyga odam bo'lganlar, bilim talab qilardilar. Haligacha shu, masalan, nevaralardan nima qilib qoladilar. Endi salomlashib, hol-ahvol so'rab, xo'p deb boshini silab, kara-karani bilasizmi deb qo'yadilar. Eng o'sha yoshligimizdagi eng apasni savol edi o'sha. Kara-karani bilasizmi deb. Nima qilardi? Ha, bilaman desa, hech kim hech qachon xayoliga kelmaydigan bir umuman bir anaqa сложный joyda kara-kara jadvalni o'sha joydan savol berib qo'yadilar. Mana shu bilan nechi bo'ladi, shuncha kara shuncha. Ancha jiddiy ota-onaning jiddiy talablari nazoratida ulg'aygan qahramonimizni san'atga qiziqib qolgani uni kuzatuvchanligida, ko'rgan eshitganlarini tezda o'zlashtirib olganida edi desak adashmaymiz. Gap shundaki, Jo'rabek uchun o'zining iste'dodli akasi Farhod taqlid obyekti bo'ldi. Men tug'ilganimda mening ismim shu Jo'rabek qo'yishganda, Jo'ra degan do'st degan shu akasiga bir do'st bo'lib o'ssin deb qanaqadir ma'noda qo'yishgan. Shu akam nima qilsa, men ham shunga qarab qiziqib o'rardim. Rasm chizardi akam yoki shu gitara chalardi yoki bir magnitofonni qo'yib olib, oynaga qarab ani bir nimalar qilardi. O'shalarni o'xshatib xonandalarni yaxshi ko'rgan xonandalarni mana shu shularni qaytarishga harakat qilardim. Shu akam nima qilsa shuni qaytarib yurardim deb mana. O'shandan bo'lib ketgan deb o'ylayman va yoshlikdan menda shu narsa bor ediki, bir qanaqadir kimlandir mazax qilib o'xshatishga qiziqardim. Uydagilarni, qarindoshlarni yoki bu kimmidi o'xshatib berishga yoki mana shu kinodagi biron bir yaxshi nimalarni
frazalarni yoki boshqa nimalarni. I yoshlikdan shu narsa menda o'p kelgandi, shu ikkita narsadan bittasida to'xtalish yoki artistlik yoki shu rasm shu narsalar o'p ketgandi. Qahramonimiz hikoyalaridan anglayapmizki, u aslida bola paytidayoq yolg'iz o'zi nimalargadir urinib ko'rgan, o'rgangan. Bir paytlar onasi yonida do'konda yurgani, keyinchalik shashlik gamburger sotgani, rasm chizishga qiziqib qolgani, taqlidga mahorati borligi, qo'shiq aytib ko'rgani. Bularning hammasi uni o'zini o'zi topish borasidagi harakatlari edi. Men o'ylaganman, nima qilishim mumkin, men nima kelajakda rasm yaxshi chizaman. Rasomchilik. Keyin Binkovga topshirganman, kira olmaganman. Uni menga hech kim bir o'rgatmagan, qanaqa to'g'ri bo'ladi deb. Men ruchkada rasm chizardim yoki flomasterda, bir qalamda, bir kraska, akvarellarda bilmasdim. O'sha kira olmaganman o'tdi, keyin yo'ldan yuborishgan nimaga dvoris tekstilchikovga tavsiya berishgan, shu yerda bir o'qituvchi bor, podkurs tayyorlaydi, keyingi yil aniq kirib ketasan. Shuni tayyorlansa, xo'p, o'sha yerga borganman, endi borib o'sha rasm kurjokka borib yurardim, qatnashib chizib. Keyin bir kota tanaffus payti chiqib, podval bor edi, katta podval, o'sha yerga tushib ketardimda, o'sha yerga tushib ketib ashlo etardim. Podvalga tushib ketib. И ашлы етіп, ашлы еткенде ем қанықа. Оша қысқылып ошаны, яқал көріп, шу сахны, мәні мән сахны да мән бұтты мұхлисілі. Ашлы етіп, мұхлислерден гәпләшіп, мәқіліп, салам, Ташкент, ұғыр. Мәні келіп, автограф қойшы, нұмағыр шуатты, тартып кер шуатты, яқы, нон мәқуам мән, ахранды, мәш қамасын сезіп, нұмақылардым де. Кел, bitta odam kuzatib turgan ekan. Men uni ko'rib qoldim deb, birdan o'zim g'alati his qilib qoldim deb, qizarib ketib, yuzlarim bijillab, vabshe g'alati bo'lib qoldim deb. Desam, kechirasiz deb, endi ketotdim, yo to'xta, buyoqqa ketdi. Keyin desam, sen kimsan, nima qilasan bu yerda dedi. Men har doim eshitardim, shu yerda ashlo etib nima qotgan kim ekan deb kelib qarab turibman. Men aytaman, shu yerda rasomchilik kurjokka boraman dedim. Qatnashaman. Keyin men seni kuzatib turibman. Bu yerdan beri sanda juda zo'r aktyorlik qobiliyati bor ekan. Mana hozir nima qilsan, his qilyapsan hammasini, ishonib o'sha narsani nima qilyapsan, mana tomoshabinlarni, boshqasini his qilyapsan. Shu narsanda bor ekan. Aktyorligi qiziqasanmi sen? Men aytdim, bilmadim dedim. O'ylab ko'rmaganmisan aktyor bo'lishni dedim, aytdim. Endi o'ylagandirman balki dedim, lekin unga imkonim yo'q-ku men dedim, Gollivudga borib ham yoki nima qilib, yo nimaga endi o'tga borib dedim, aytdim. Xatga borish ketsam, o'zimizda teatralni sizga aytdim, bizda bormi bu dedim. Bilmaganman. Keyin qani bizda bor dedi. Men xayolimda endi bo'lardi, faqat aktyorlar qatdandir shu Gollivud yoki bir Rossiya shunaqa deb o'ylardim-da. Jo'rabek to'qmachilar madaniyat saroyi qoshidagi aktyorlik to'garayiga rahbarlik qilgan ustozining tavsiyasi bilan 1997 yili hozirdagi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining rejissyorlik bo'limiga o'qishga kirib ketdi. Ammo shu o'rinda ota-onasi uning tanloviga qanday qaragani haqida bilishga qiziqamiz. Yo'q, o'zing bilasan, tushmagan, imkon ham berishmagan. Qarshilik ko'rsatishgan doim. Doim qarshilik ko'rsatishgan. Bizni o'zimizni o'jarligimiz bilan shu qarshi chiqib, baribir shuni bilan shug'ullanamiz deb amallab bir balo qilib yutib chiqqanmiz. Jo'rabekning xonanda sifatida katta sahnaga yo'l olishi ham San'at institutining o'quv teatri sahnasidan boshlandi. U ilk chiqishida o'zi bastalagan qo'shiqni kuylab muxlislar orttirdi. Bu uning o'z orzusi edi.
u o'shandayoq sahnada yayrashni, qalbini to'la-to'kis namoyon etishi mumkinligini ko'proq his qildi. Rano degan qo'shig'im birinchi hali u meni ham muxlislar birinchi qo'shig'i orzu bor bo'lgim kelardi bilirsa, emas undan oldin Rano degan qo'shig'im chiqdi. O go'zal Rano, o yuzli Rano, sana qora ko'zlaring bunchalar alo. O go'zal Rano, o yuzli Rano, sana shirin so'zlaring buncha bebaho. Shuna qo'shig'im bor edi. Shuni gitarada yetib chiqdim. Keyin o'sha Umid Yulduzlar festivalda ham chiqqanman. U ham bir boshqacha nima qilingan, qabul qilingan tomoshabinlar oldida tomonidan. Shundan keyin birdaniga shu o'zimda nima bo'ldiki, demak xonandalik demak maniki ekandi. Bor bo'lgim kelar orzularingda. Samandar biz bilan birga o'qigan. O'sha payt zo'r bo'lib chiqdi, o'sha sevgi fazasi bo'lib. Kim nima, kim qildi u bo'lib, o'shanda Igor Pinxas bo'lib ketdi hamma joyda shu. Shu odam demak qilib berdi, shu ashlanish aranjirovkani shu bilan chiqib ketdi deb, shu odam chiqardi Samandar deb. Shu narsa bo'lib ketdi. Okam bilan bir gaplashib qolganimizda okam ham shu odamni aytdi. O'zim ham shuni o'ylab yurdim, men shu odamlarga qanaqa qilib borsa bo'ladi desam, bordi, shunda borib aytgandi. Xolisi men aytgandi dedi, men palonchi ukasiman deb aytgandi. Keyin shunaqa qilib borganman. Borib, bundan oldin qilgan ashularimni, ijodlarimni ko'rsatganman, u ham qaradi. Yaxshi edi. Talanting bor ekan, ovozing bor ekan dedi. Oddiyroq narsa qilish kerak edi, oddiylashsa, seniki juda сложный ekan narsalar endi, bir oddiyroq narsa qilish kerak edi. Qanaqa bo'ladi deb menga uqtiraverdi, quyaverdi meni qulog'imga. Hit oddiy narsa bo'lishi kerak, odamni nimasida qoladigan, esida qoladigan. Ertalab shu nonga chiqib kelayotganda nimaqa bunaqa qilib qoldim deb. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Dibdan vaqt keldi, kelib qoldi shunaqa. Keyin uyga keldim, uyga kelib o'tirdim, pianinoga chalib o'shani aytib ko'rdim. Shunaqa o'xshayapti menimcha, shunda keyin o'tirib rivojlantirdim, kuplet pripet qilib ideya tashladimda. Keyin telefon qildim, men aytdim, "Igor keldim." Menimcha dedim, shu hit yasadim menimcha dedim. Keyin kecha dedi. Ko'rsatchi dedi. Keyin bordim uyga. Chalib aytib berdim. U odam birdaniga portladi. Voy deb u meni maqib qoldi. Sakrab qoldi. Это конкретный хит dedi. Mana yo'q etsam endi. Davay dedi, mikrofon yoqtira qildi. Chernovik yozib oldi dedi. Bo'ldi dedi. Yo'qoldi. Bir oy ko'zim ko'rinmadi. Endi meni tinch qo'ydi dedi. Teyman mana xo'p. Keyin shu bilan ketdim. Keyin qildi, chaqirdi. Mana dedi. Qaradim. Shundan keyin shu qo'shiqni yozdik. Radioga bordik. U payt Sezam radiosi bo'lardi. O'sha bordik. Iltimos qilib aytdik, mana shuni bir hafta shunda bir qo'y berinchi, natija bo'larmikan shu qo'shiqdan deb berdigamki, bir haftadan ichida haqiqatan hit bo'lib hamma joyini maqvordi. Butun tinchini buzvordi ham. Ketdik. Na Jo'rabek. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchi ko'kka sochila boshlar, chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. Aylana boshlar, ko'zingdan aslon oqmasin yoshlar, umrimning bori, ko'nglimning zori.
Jo'rabek o'z tinglovchilarini topdi, semli xonandalar qatoriga kirdi. Zavqlanib qo'shiq kuylashda davom etdi. O'ziga yarasha fe'l atvorli, qaysar, injiq xonandaning tashqi qiyofa, imij borasidagi tajribalari ham o'ziga xos edi. Ayni o'rinda Jo'rabekni bir paytlar o'zbek tarkaniga aylanib qolgani tarixi haqida bilib olasiz. Boshida tasodifiy bo'lgan narsa o'sha qanaqa bir yengillik qilaman deb linza naqlaman deganman. Linza tanlayotgandim, qanaqa linza tanlasam ekan deb. Keyin o'sha ko'kini nima qilgan, tavsiya qilgan qiz taqsam voy deb nima qilib qo'ygan qiz ham mashina oling, mashina oling deb nimaga desam вы так на таркана стали похожи, думаю, это хорошо, что ли, это сам? Конечно, деген. Всем же девушкам нравится таркан. Манамчи, аж его закири, думаю, хамма хазлига охса хакаттан, думаю, деке. Оген машина, иртас куны клип съемка сиды, елкаем борсам, съемочной площадке кисам, вот тем, что клипмейкерам хамма барабар бірдей, ayda polishdi de. Konkretno bilan voy tarkan tarkan zo'r zo'r deb syomka bo'ldi. Klip chiqdi shu bilan o'sha O'zbekiston tarkani u bo'lib ketdi. Keyin qarasam hamma muxlislarga bu narsa yoqyapti. Sog'inaman senda doim Xayollarim zor Umidlar bekor Seni sog'inaman ishontirib O'zimni yo'q baxtga sevgilim Mendan nelarni istab so'zlading Qalbing kechmagan tuyg'ularni Hech esimdan chiqmaydi bitta zo'r qiziq narsa bo'lgani Afsus qo'shig'iga klip olganimizni bir mehmonxonada iltimos qildik. O'sha yerda fayllarida chiroyli rejissor topdi. O'sha yerda olaylik klip deb xo'p-xo'p deyishdi birinchi. Keyin klip kuni keldik. Svetlar narsalarni qo'yib klip boshlanib nima qotdi. Endi qarayapman. Ana menejer shunaqa bir nima qotdi. Nima juda yuqori darajada o'ziga bir nima qilyapti-da, mehr berib, uxot qilyapti-da. Nima kamchilik, nima kofe qilib beringlar, o'qiringlar, bu qo'yinglar, nima kerak, u bu. Kanjorlar yoqib beringlar, ana nima qil, u bu deb oldi pitir-pitir qilyapti-da endi. Qorningda qanaqa, u narsa yeysizlarmi, yo'q, yo'q deb. Yo, rahmat, rahmat deb. Nima qilyapti-da, keyin bo'lsa. Davay boshladik, boshladik, klip boshlanib, ashula qo'yildi. Keyin ana menejer nima deyotganmish kelib turib rejissorga ha gospodin Tarkan na o'zbekskom shtoli poyot тоже u haqiqiy o'sha nima deydi mehr ko'rsatayotgan bu haqiqiy Tarkan deb o'ylagan ekan shunaqa xursand bo'lib baxtli bo'lib nahotki bizani gostinizamizga kelib haqiqiy Tarkan klip olmoqchi deb shunaqa o'ylagan ekan u Qaytib kelmaydi mening hayotimga shirin sevgingsiz Sening chiroyli sevgingsiz Kechirgin meni, kechirgin meni Zarcha ozor yetkazgan bo'lsam gar nozik qalbingga Sening chiroyli qalbingga Oppoq qorlar yog'a boshlar Sevgimizning jonga tegan nima bo'lardi shu nimada masalan o'sha konsertlar yoki boshqasida xalqimiz xizmatlarida tadbirlarda O'zbekiston tarkani Jo'rabek deb e'lon qilishardi shu jonga tegardi mikrofonni olgandan keyin to'xtardim O'zbekistonda Jo'rabek deb tarkan emas tarkan Turkiyaniki O'zbekiston Jo'rabek deb hammasini
to'g'irlab o'rib jon ketyapti. U narsa bo'lib, keyin ko'p bir xilani ko'ra olmaydigan, yoqtirmaydigan odamlar buna qilib tahlil qiladi, u buni o'rgandan keyin shularni ham jonga tegib keyin shundagi yig'ishtirganman u narsani, imijimni o'zgartirib butkul o'sha chochlarni olib tashlab, kalta kiyinishlarni ham o'zgartirib. Qahramonimiz rejissyorlik sohasida tahsil olgani sababli u taniqli rejissyor Yolqin To'ychiyev suratga olgan Alvido nomli badiiy filmdagi rolini qiynalmasdan talqin etgan desak bo'lar ehtimol. Endi masalan har bir insonning o'zining dunyo qarashi bo'lganda, men ham masalan o'zim dunyo qarashim bor, ham aytganimdek rejissura bitirgan uchun men boshqacha ko'rardim-da, mana shunga vazifa berdi, hozir ham mana qilishing kerak. Vazifani berdi. O'sha vazifani men o'zim xohlagandek bajarsam, unga yoqmasa bunaqa bo'lish kerak emas, mana bunaqa bo'lish kerak. Yo'q, mana bunaqa bo'lish kerak deb o'sha har xil qarashlar bo'lgani uchun nima qilib olardi? Oxir nima bo'lardi? Oxir endi baribir rejissor aytganini qildardi. O'sha paytda o'zimni nekomfortni his qilganim xuddi bir nima deydi, как aktyor emas, xuddi bir o'sha marionetka uni aytganini qilib nima qilgandek bo'lardi. Shuni sinov qulaylik tug'dirardi. Undan keyin kino payti har kun soqol olishga to'g'ri kelgani juda qiynirdi. Ko'pincha o'sha nima de rejissor o'zi doim injiq odam bo'ladi. Rejissor erkaligini, injiqligini ko'tarish kerak bo'ladi aktyorlar. Bunisi lekin men o'sha paytdagi yulduzli juda bir muxlislar erkalatib olgan paytda men undan battar injiqdim. O'shansi qiyin bo'lib chiqishish qiyin bo'lardi. Rejissor o'zining injiqligi, men yulduzli injiqligim, shular hech nimasi qiyinroq bo'lardi. Insonning ichki olami istasa istamasa ham uning ko'zlarida namoyon bo'ladi. Jo'rabekning yulduzlik pog'onasini boy bergani sabablarini osongina aytish mumkin emas va osongina xulosa ham qilib bo'lmaydi. Mashhurlik, e'tibor, sanoqsiz muxlislar, moddiy masalada ham deyarli muammoga uchramagan xonanda nega birdan hammasini o'zgartirib yubordi? Yaxshisi uning so'zlari va ko'zlarini tinglaymiz. Balki yolg'izlik bo'lsa kerak, bo'ladi-yu mana atrofingizda millionta odam bo'lsa ham baribir yolg'iz o'zingizni his qilasiz. Shu xuddi yoningizda xuddi o'zingiz bitta yo'q. Shu balki har kuni syomka, intervyu, boshqa bir narsa, taklif, u bu juda ko'p edi. Har kun bizni kutmagan nimada bir yangi takliflar bo'laverardi. Bir qiziq narsa-da, masalan mana deylik. Mana hozir bolalarim bor. Ularni nima qilamiz? Qarayman-da, xuddi o'shalarning holati edim-da mana. Yosh bola chaqaloq bir bolalik poshvoriy mazza-ku. Uyg'onadi, uni olasiz, ko'tarasiz. Nimasini kiyimini almashtirasiz, cho'miltirasiz, yuvintirasiz, ovqatlantirasiz, bog'chasiga olib borib qo'yasiz, bog'chasidan olib kelasiz, yana nima qilasiz, o'zini ixtiyorida emas, lekin все приятно ему. O'shanaqa narsa bo'lardi-da, xuddiki. Shu yo'lga kirganimda men umuman boshqacha fikrlab, boshqacha ko'rib kirganman bu yo'lni-da. Shu yo'lga kirayotganimda men to'y degan tushunchani bilmasdim men. Men bilmasdim. Men ashli yaratayotganimda umuman boshqacha yondashamanda, masalan men o'ylamayman ertaga to'yda birov o'ynaydimi, o'ynamaydimi yoki buni odamlar qanaqa qilib eshitadi, qanaqa qilib o'ynaydi, bunga qanaqa qabul qiladi.
nima qilaman? O'zim mana shu ichimdan kelib chiqayotgan narsada yarataman. Men o'sha yaratayotganimda, aytayotganimda, nima qilayotganimda men klip ko'raman men. To'y ko'rmayman. Unaqa pas nimada ko'rmayman-da. Klip ko'raman, bir stadion ko'raman, bir qanaqadir dunyo miqyosida ko'raman-da. O'shunaqa nima qilardim, unda ham o'ylardim. Muxlis bu shunaqa narsa deb o'ylardim, shu masalan mana sadoqatli. Sizdan boshqasiga qaramaydi, faqat sizniki bo'ladi. Shunaqa o'ylardim-da. Va shu kutgan narsalarimdan ko'p narsadan ranjish bo'lgan-da menda, ranjish bo'lib bir payt u qolgan bekor bu yo'l tanlagan ekanman degan paytdan bo'lgan-da. Shunaqa ranjishlar bo'lib nima qilgan? Taniqli qo'shiqchi bo'lganim uchun bu meni hurmat qilyapti. Shu uchun men bunga kerak ekanman degan narsa. Mana shuna noto'g'ri nimalar bo'lgan-da. Men kutmagan nimaga tayyor bo'lmaganman-da reaksiyaga. O'sha boy aytganimda oldimda bir meni maslahatchim, meni birniqam bo'lmaganligida. Oldimda bo'lgan million odam, lekin hammasi men nima desam o'sha ma'qullab, to'g'ri, to'g'ri deb mana shunaqa bo'lgandi. A, men bilan tortishib, tengma-teng tortishib, yo seni gaping noto'g'ri, yo nimaga ekan, yo men bunaqa deb, men bilan tengma-teng tortishib, tanlashib buna qiladigan odam bo'lmagandi yonimda. Shunaqa prezident odam. O'shanga hammadan ham xafa bo'lib, ham o'zimni tanlagan yo'limdan ham xafa bo'lib, o'zimdan ham xafa bo'lib, mana shunaqa bir nima bo'lib qolgandi. Hech kimni ko'rgim kelmasdan, hech kim bilan gaplashgim kelmasdan o'zimga o'zim nima qilib yo'q qilib olib. Lolala. Meni dardim bo'ladi lolala. Ko'z yoshlarim artadi lolala. Sirdoshlarim bo'ladi seni qanchalar sevganimni faqat ular biladi. Kunlarning birida u boshqa yurtga ketishni, muammolardan qutulish, ruhiyatni o'zgartirish chorasi deb hisobladi va Rossiyaga otlangan o'rtog'iga qo'shilib yo'lga tushdi. Tavakkal qildi. Biroq ko'p narsani tushundim. Bekor bo'lmadi u narsa, yaxshi tomonga bo'ldi deb o'zimni oqlagan paytim ham bo'ldi, lekin ayniqsa aslida o'ylab qarasam yutqizish. U buni oldin aytganlar aslida oqlash bo'lgan ekan. O'shani ketmasdan turib ham tushunsa bo'lardi. O'shanga boy aytdim-ku, shu qaytarish imkoni bo'lsa-ki, qaytarib hammasini to'g'rilab chiqsa. Bugun Jo'rabek yana shiddat bilan ijodga kirishib ketdi deb ayta olmaymiz. Ammo ichki kuchini, yana qandaydir muhim omillarni topish umidida. Bu borada unga Shirindan Shakar o'g'illari ham yordam beryapti. Taskin bo'lyapti. Ha, shu yashashga stimul beryapti, mana kuch beryapti. Nima uchun yashashib kerak? Shular uchun. Shularni bir biz ko'rmagan, biz erishmagan nimalarimizga shularni erishtirish, biz qilgan xatolarni qilmaslik, shularni yutug'ini ko'rish, boshqa qilish, shu narsalarni birinchi o'rinda o'sha stimul beryapti, ilhomlantiryapti. Shular bo'lmasdan turib o'sha nimalar bo'lganda, hayotdagi tashvishlar, har xil muammolar boshqasi bo'lganda u aniq odam bir narsa bo'lib qolishi mumkin edi. Lekin Xudoga shukr shular borki, mana kelasiz ishdan charchab kelasiz yoki boshqa bo'lasiz yoki bir juda bir asabiy holatda bo'lib, nima qilasiz, shularni kelib turib deganini ko'rib bir hammasi yechilib ketib bir mazza qilib yuborasiz, bir voy deysiz, bag'ringizga bosib bir shuni hidlab bir mazza qilib nima qilasiz, chiqib ketadi hammasi deb. Yaxshi ham kislar bor ekansizlar. Thank you.
Birida biz u bilan uchrashdik. Savollarimizga javob topishga urindik. Qahramonimiz unga javob aytish barobarida o'zini tushuntirib bera oldi. O'zi ham tushundi. Qachondir shunday bo'lishi kerak edi. Eng asosiysi biz unga muxlislari sog'inib kutayotganini eslatdik. O'sha boy tushunib yetganim shu narsani menga Xudo yuqtirgan shu san'atni. Shu narsa demak bo'ladi. Bo'lgan bo'ladi ham. Bir paytda ham o'sha bir 10 yil oldin shu o'sha san'atga ketdim degan nimamda bo'lganda ham o'shanda ham shu narsa bo'lgan. Juda og'ir depressiya holatida nima qilgandi? Lolalar qo'shig'ini yaratganman. Bunga hech narsa bir masalan bir materialni kucham kerak bo'lmagan, boshqa narsa ham kerak bo'lmagan, bir qiyin narsa kerak bo'lmagan. Faqatgina yuragimdagini shunda qana qilishim kerak bo'lgan. So'zlashim kerak bo'lgan. Yuragimdan narsa so'zlaganman, uni eshitishgan. O'sha narsani shu narsani bilaman-da va ishonamanki, mana bir o'tirib biron bir narsa qilib zo'r bir ashla etsam, yana gupp etib u taniladi, yana eshitiladi va seviladi.